Chol va dengiz. Ernest Hemingway'ning shu nomli asari asosida. Rollarda Gary Cole, Patricia Clarkson, Joe Santos, Valentina Quinn, Francesca Quinn, Paul Calderon, Sally Diaz va boshqalar. Prodyuser Robert Fuitz. Bastakor Брюс Брауктон. Тасвирчи Тони Айми. Сценарий муаллифи Роджер Хирсон. Лопес, пиво! Салам. Режиссер Джуд Тейлор. Сантьяго! Яды олжа көп болсаям. Менге сіз білан балық аулаш яқады. Аматли қайыққа түшкенсен. Ошанда қала бер. Есіздамы? Бір нече күн үйге олжасы қайткен дейінгіз. Кен үш күн қатарысыға балық тұтып келген дейік. Ha, есімді. Білемен, сен менге ишанмаганин түфайлы кеткенін йоқ. Ота мәжбур қылды. U uncha ishonmaydi. Biz ishonamiz. To'g'rimi? Ha. Qalomadingiz keladi. Xonim, nima hito? Janob uchun isladi pinyos. Tashakkur. Ovi baroridan kelgan ko'rinadi. Ba'zilarniki. Mashinangiz qalay, senyor? Suv nasosini kutyapmiz. Mexanikning aytishicha 2 kundan keyin olib kelishar ekan. Yuqori sizga ma'qulmi? Ha, rahmat. Hatto shu nasosni ham uncha o'ylayotganim yo'q. O'zi amerikaliklar sabrsiz bo'lishadi, to'g'rimi? Meni vaqtim bemalol. Bu yaxshi. Yaxshi. Istasangiz sizga pivo beraman. Juda soz. Baliqchini baliqchi siylarkanda. Men ham baliqchi bo'lsammikin. Sen uyda bir etak bola bilan meni kutarding. Oyoqlaring ostida chuvalashib yurishardi. Ajoyib. Nima, kuchim yetmaydimi? Kim bilsin? Oy, Santiago. Ha? Ha. Yo'mi? Yo'q. Ko'pdan beraman? Ko'pdan beraman. Qishloqdagi eng omadsiz baliqchi. Bir paytlar hammadan zo'r edi. Boshqalarga ham kasr urmasin-da. To'g'ri-da, bizni qayiqlarga ham ko'z tegishi mumkin. Ertaga sizga sardina tutib kelaymi? Sardina o'zimda ham bor. Sizga yordamim tegsa degandim. Piva bilan siylading-ku. Katta yigit bo'psan. Anavi chol. Uning bobosimikin? Bilmadim. Axir yozuvchi sensan. Chavoq baliqni qayerdan olishni bilaman. Menda bugungilari turibdi. Tuzlab qo'yaman. Sizga to'rttasini keltirib beraman. Bitta. Ikkita. Mayli, ikkita. O'g'irlaganing yo'qmi?
O'g'irlasam bo'lardi. Lekin sotib olganman. Qo'y, indama. Shunchaki gaplashaman. Xo'pmi? Kechirasiz, Santiago. Qalay? Yaxshi. Hamma biladi. Beysbol bo'yicha katta mutaxassissiz. Yo'q. Ha, shunday. Biz og'aynilar bilan Dimajo borasida bahslashib qoldik. U keyingi paytda o'zini uncha ko'rsata olmayapti. Sizni mutaxassis bu borada biror fikr aytadi deb o'yladik. U oyog'idan jarohat olgan. Tovoni. Qado bo'lib qopti. Ana. O'zimdan bir balo bo'lgan degandim. Mana bilib oldim. Shuning uchun kampirga o'xshab yugurarkanda. Adashyapsan. Oyog'i qado bo'lsa ham, Dimajo xuddi kiyikdek yuguradi. Gapingizga qo'shilmayman. Nima meni nohaq deyapsizmi? Ishonchim komil. Dimajoning hamma shon-shuhrati o'tmishda qolgan. O'sha eski obro'yi ushlab turibdi uni. Ha-ha. Butun Guvada shu haqda gapirib yurishibdi. Ilgari eng zo'ri bo'lgan ekansiz, Gavanadan Matasaga qadar. Ko'p narsa deyishadi. Bir marta chempionni ham yenggan ekansiz-a? Naq 2 kun olishgan ekansiz. Shaxsan meni bunga ishonishim qiyin. Bo'ldi, bas qilgin. Yana pivo buyuramiz. Hozir 1 daqiqa. Biz Santiago bilan qo'l kurash bo'yicha gaplashmoqchi edik. Qachonlardir chempion bo'lgan ekansiz. Men chempion bilan kuch sinash sharafini qo'lga kiritishni istardim. Tentalik qilmasang, Chandrets. Xo'sh, qariya. Qo'rqyapsizmi? Nega endi? O'tir. Bola hakam bo'ladi. Qoidaga muvofiq bo'lishini kuzatib turasan, xo'pmi? Tayyormisiz, qariya? Tayyorman. Shoshmang. To'xtang. Qo'y, yuboring. Men xato qildim. Qo'liga qaranglar. Shu. Chempionni qo'liga o'xshaydimi? Qurigan daraxtni shoxini o'zi-ku. Gugurt cho'pidan sinib ketmasin deb qo'rqdim. To'g'ri. Santiago, ranjimang. Menga shunday deyishgan. Lopez, hammaga piva. Santiago. Ish qilib, kasofatingiz. Bizga urmasin-da. Uni yengardingiz. Boshqa safar. Ertaga kun yaxshi bo'ladi. Qayerda o'laysiz? Uzoqroqda. Uzoqlashib ketmang. Qayig'ingiz kichkina. Bir o'zingizsiz. Yo'qda baliq bor. Meni kutyapti. Men ham otamni uzoqroq ketishga ko'ndiraman. Agar kattaroq baliq ininsa, sizga yordamlashamiz. Otang qirg'oqdan uzoqlashishni yoqtirmaydi. Uning ko'zlari avvalgidek emas. Nimaga kuchi yetish yetmasligini bilib turaman. Uni uzoqroqqa, makrel tutishga olib ketaman. Ha. Hali ko'zlaringiz o'tkirmi? Albatta. Kattaroq baliq ininsa kuchingiz yetadimi? Yetsa kerak. Muhimi, epchillik. Ovqatingiz bormi? Ozgina guruch bor. Baliq ham. Yeysanmi? Yo'q. Uyda ovqatlanaman. O't yoqib beraman. Shart emas. O'zim yoqaman.
Oldin ana u yerda oftob ro'yida o'tirib gazeta o'qiyman. Kechagisini Boya Lopez shiponda bergandi. Beysbol haqida o'qiyman. Men sarting tutib qaytaman. Menga beysbol haqida gapirib berasiz. Ha, Yankilar yutarmikan? Yankilarga ishonaman. DiMaggio'ni eski ol. Cleveland'ni hindular jamoasichi. Ularga yo'l bo'lsin. Detroit'ning yo'lbarslari ham bor. Mayli, men ovga ketdim. Bora qol. Salom Lopez. Ozgina yegulik olmoqchi edim. Onang pishirgan ovqatlar joningga tegdimi? Qovurilgan banan, dimlangan loviya, guruch, sabzavotli baliq bor. Hammasidan oz-ozdan bering. Shu yerda yeysanmi? Yo'q. Ikkita piva hammi? Ikkita piva. Qancha bo'ladi? Hisobingni yozib qo'yaman. Rahmat. Sen yaxshi yigitsan, Manola. Quyosh botdi. Kelganingni bilmabman. Sizga apelsin, papaya olib keldim. Rahmat. Devarda onamning surati yo'q-ku? Stolga qo'yib qo'ydim. Kamroq ko'zim tushsin deb. Yolg'izlik yomon. Uyga kiring. Menga shu yer yaxshi. Ota, uyga kiring. Stulingizni oling. Darrov qaytasanmi? Ha. Mayli. Mevalar uchun rahmat. 84 kundan beri baliq yo'q. Nimani o'ylayotganimni aytaymi? Hosh. Lopesning akasi biz yashaydigan ko'chadagi bozorda savdo qiladi. Hatto Gavanada ham sizni omadsizligingiz haqida gap so'zlar yuribdi. Ota, Rodriguez ketdi. Bo'sh xona bor. Ishlarim yomon emas. Ijaraga boshqa odam olmaymiz. Thomas bilan gaplashdim. Siz biznikiga ko'chib borasiz. O'z xonangiz bo'ladi. Dam olasiz, gazeta o'qiysiz, radio eshitasiz. Menga shu yer ma'qul. Gavanaga bormayman. Qarang, qanaqa yashayapsiz. Axir oyim ikkingiz meni bunaqa vayronada katta qilmagansizlar-ku. Xuddi tarki dunyochiga o'xshaysiz. Hamma yoq to'zigan, kir. Menga bo'laveradi. Xudo, shunaqa ham bo'ladimi? Doim bir xil gap. Gavanaga yuring deb necha yildan beri yolvoraman. Yo'q deganingiz degan. Har kuni dengizga chiqaman, baliq tutaman, baliqchiman deysiz. Lekin Xudo endi sizga baliq yubormaydi, ota. U endi vaqtingiz o'tganini tushunishingizni, Gavanaga ko'chib ketishingizni istaydi. Xudoni xohishini sen qayerdan bilasan? Shuni aniq bilamanki. U sizga boshqa baliq yubormaydi. Mana ko'rasan. U menga baliq jo'natadi. Ulkan baliq. Qachon? Ertaga. Yubormasa-chi? Endinga yuboradi. Agar o'lib qolsangiz, hamma meni ma'lumot qiladi. Nega ma'lumot qilishar ekan? Ota, o'tinaman. Axir sizni yaxshi ko'raman. Rahmat. Iltimos. Meni shu yerda yashashimga, baliq ovlashimga qo'yib ber. Ot, buni aytish og'ir, ammo siz qarib qolgansiz. Kechirasiz. Manola, bu meni qizim Anjela. Xursandman.
Nima olib kelding? Qovrilgan banan, dimlangan loviya, guruch va sabzavotli baliq. Ko'rdingmi menga g'amxo'rlik qilishlarini? Rosa qaysarsizda. Va buyuk baliqchi. Senga gapirmayapman. Qo'y Anjela. Mayli, bilganingizni qilavering. Baliq tutolmasangiz yana o'ylab ko'rarsiz. Yana kelaman. Bularni kim berdi? Lopes, shipondagi. Unga rahmat aytishim kerak. Rahmat aytdim. Katta baliqni lahm joydan kesib beraman. Oling. Lopes tushungan odam. Baliq zo'r dimlanibdi. Sizga yoqqandan xursandman. Beysbol haqida gapirib bering. Yana o'sha narsalarni aytaymi? Ha? Mana. Amerika ligasida Yankilar g'alaba qozonmoqda. Hammasi buyuk DiMaggio tufayli. Lekin u jamoada yolg'iz emas-ku? To'g'ri. DiMaggio bilan dengizga chiqsangmi, ha? Aytishlaricha uni otasi bizga o'xshab baliqchi va bizdek kambag'al bo'lgan ekan. Dick Sizerning otasi kambag'al bo'lmagan. Ah, Dick Sizer buyuk o'yinchi edi. Lekin ikkinchi ligada Brooklyn va Philadelphia bahsida omad faqat Brooklyn tomonda bo'ldi. Dick Sizerni shiponga kelgani esingdami? Uni baliq oviga taklif qilgandim. O'shanda biroz tortingan edim. Menga sen taklif qil degandingiz. To'g'ri. Men ham tortinganman. Qanchalik adashgan ekanmiz, ha? Rozi bo'lgandami? Ta'olgirimcha esimdan chiqmagan bo'lardi. Aytingchi. Eng zo'r murabbiy kim? Dolf Lukmi yoki Mike Gonsalesmi? Menimcha, ikkovi ham zo'r. Siz esa dunyodagi eng zo'r baliqchisiz. Men zo'rroq baliqchilarni ham tanirdim. Yaxshi baliqchilar ko'p. Buyuk baliqchilar ham bor. Ammo siz yagonasiz. Rahmat. Odamga xush yoqarkan. Ish qilib to'rimga juda ham katta baliq yemasin-da, yo'qsa mendan xafsalang pir bo'ladi. Vaqtliroq yotishingiz kerak. Ertalab o'zim seni uyg'otaman. Siz uyg'otgich soatimsiz. Mening soatim qaralik. Yaxshi yotib turing. Bo'pti. Bilan chiqqan ishlar ekansan Santiago. Chunki ustozim zo'r. Men ham sizday buyuk baliqchi bo'lmoqchiman. To'r qarmoq va ilgakni puxta ishlatgan bilan baliqchi bo'lib qolmaysan Santiago. Har doim baliq haqida o'ylash kerak. Yashash uchun ularni o'ldirishga to'g'ri keladi. Biroq ularning hayotini, go'zalligini va jasoratini qadrlash kerak. Thank you.
Manolo. Manolo. Ha. Gittik. Salam. Beri, o'zim olib. Yo, o'zim. Bera qoling. Mayli. Qalay uxladingiz? Juda yaxshi. O'zingizni qanday his qilyapsiz? Qat'iyatli. Men ham. Tashakkur. Xotiningiz hali uxlayaptimi? Amerikaliklar odatda kech turishadi. Erta tongni yoqtiraman. Tinch, hech kim xalal bermaydi. Jurnalistmisiz? Yo'q, yig'ishtirganman. Unda yaxshi yozuvchi ekansiz-da. Ha, yozuvchiman. Darajam haqida bir narsa deya olmayman. Ishingiz qiyin bo'lsa kerak. Ayni damda ha. Har qalay men uchun. Senyor nonushta qiladimi? Keyinroq. Shu yerda ishlasam maylimi? Albatta, bu men uchun sharaf. Yeguligingiz yo'q-ku? Bugunga yetadi. Qani. Itar. Omad. Senga ham. Kechirasiz. Qayiqdagi chol yolg'iz turadimi? Kecha ana bola bilan birga edi. Ha, Santiago mi? Doim bir o'zi o'qiladimi? Ha. Chol bilan bola qarindoshmi? Qadirdon. Ammo qarindosh emas. Bolaga baliq tutishni chol o'rgatgan. Bola hozir boshqa qayiqda o'qiladi. Cholga yaxshi o'lja tusharmikan? Kim bilsin? Bu yerda bir hafta to'r tashlab o'tirdim. Hech vaqo ilinmadi. Endi bir kun ham qolmayman. Essiz vaqt. O'zim bilan o'zim gaplashayotganimni birov eshitib qolganida bormi? Meni esdan og'di deb o'ylagan bo'lardi. Qachondan o'zim bilan o'zim gaplasha boshlaganimni bilmayman. Ilgari yolg'iz qolganimda qo'shiq aytardim. Bola ketganidan beri o'zim bilan gaplashadigan bo'lib qoldim. Ha. Hali esdan og'ganim yo'q. Aqlim joyida ekan. Men bilan kimni nima ishi bor? Boylarning qayig'ida radio bor. Beysbol yangiliklarini eshitishadi.
Ama hazır beysbol haqida o'ylaydigan payt emas. Sen hazır fakat bir narsa haqida o'ylashing lazım. Baliq haqida. Hay kuş. Men bilan birga suzishni istaysanmi? Yok mu? Sende e'tiqod yok. Kuşlar ve balıkçılar e'tiqodli bo'lishi lazım. Keyin omadli ham. Omad kerak. Xayrli tong. Xayrli tong. Senyora, qahva ichasizmi? Ha, rahmat. Salom. Salom. Uyquga to'ydingmi? Ha. Yozyapsanmi? Ha. Yangi narsami? Notes. Qaydlar. Qaydlar? Nima uchun? Hikoya yo qissa uchunmi? Hali bilmayman. Xafsaling bir bo'lganini sezdirma. Anchadan beri qaydlar yozasan. Vaqt nisbiydir. Einstein. Vaqt haqiqatni kashf etadi. Noma'lum donishmand. O'zing o'ylab topding. Ehtimol. Ana va baliqchi esingdami? Bir bola bilan yurgan chol, kecha ko'rgandik. Mavzuni o'zgartiramizmi? Shunday. O'sha chol 84 kundan beri hech nima tutmabdi. Biron muammosi bordirdi. Odamlarning aytishiga qaraganda uni omad tark etganmish. Kelajakni tushuntirish usullardan biri. Inson parvarsanda. Payqaganingdan xursandman. Oqim bo'ylab ketsam bo'lardi. Qarmoq ipini oyoq panjamga bog'lab uxlab yotaverardim. Ammo bugun uxlaydigan kun emas. Bugun tayyor turishim kerak. Senyora, eyishga nima buyurasiz? Quymoq tayyorlab berasizmi? Albatta, sizcha senyor. Menga ham quymoq. Rahmat. Mashinamiz haqida so'rab kelasanmi? Xo'p. Qush bekorga kelmadi. Uni manadir ko'rgan.
Kuş katta yordam berdi. Oh, bu makrel. Yok ki tunets. Rahmet dostum. Belki bu Marlin'dir. Kırgaktan anca uzaktamız. Demek bu katta balık. Belki judayam kattadır. Balık. İltimos, yine bir kımırlagin. Kayıt. Sardinadan. Tatıp kur. Muzdakkine. Yangi ve mazali. Oh Tanrım. Koldan çıkardım. Min lanet. Gitti. Orta kaydı yaptı. Hazır yine kaydı. Sen benimle hazırlaşma balık. İstesen giye. İstemesen yeme. Lekin men bilan hazırlaşma. Xurakni oldingmi? Ye. Qani. Yut. Bola qol baliq. Yut endi. Yuta qol. Yut. Ey Xudo, balık. Balık meni sudrab ketyapti. Shuni bir qayiqqa bog'lasam bo'larkan. Balık uzvorsa-chi. Uni mahkamroq ushlashim kerak. Yaxshi ham u pastga emas. To'g'riga qarab suzyapti. Onu bir ko'rsam edi. Loaqal kim bilan olishayotganimni bilsam edi. Agar dengiz tubiga tushib ketsa, nima qilaman? Bilmadim. Vaqt ko'rsatadi. Endi hammasi joyida. Boshqa muammo bo'lmaydi. Soz bo'ldimi? Ha. Zo'r mashina ekan. Shtatlardan olib kelganmisiz? Ha. Pakardaning bu modeli uchun nasos topish oson emas, hatto Gavanada ham. Hisob kitob qilaylik. Sotmoqchi emasmisiz? Sotmoqchi. Mashina nima? Bir mijozim Pakardaning xuddi shu modelini izlayotgandi. Yaxshi pul to'laydi.
Bu mashinada juda ko'p joyni kezganman. Ba'zan tanaffus kerak. Siz uchun ham, mashina uchun ham. Mashina tayyormi? Ha. Buni senga sotib oldim. Mashinani sotdim. Nima? Qo'y bola. Bu senga. Rahmat, senyor. Biror nima ichaylik. Ol. Rahmat. Boyagi gaping hazili? Yo'q, albatta. Hech kim bilan maslahatlashmay sotdim degan. Sen bilanmi? Gaping to'g'ri. Kechirasan. Axir buni bilishim kerak emasmi-da? Barcha dunyoviy ashyolardan qutulmoqchimizmi? Mashina o'ta katta, besonaqay va qo'pol edi. Axir, aynan shu taraflarni yoqtirardik. Bu jiddiy bir ishning boshlanishi. Bugun suv nasosi. Ertaga esa bu dunyo. Kun tartibi shunaqa degan. Bu yerda yana qolsam deyman. Bu yerda-ya? Shu shaharda-ya? Ha, senga bu yer yoqardi-ku. Nima haqida o'ylayotganingni bilsam, yana ham yoqtirgan bo'lardim. Bilasan-ku, cholni o'ylayapman. 84 kundan beri hech narsa o'ylamabdi. Bu yo'qiga nima qilarkin? Balki o'zidan so'rarsan. Bu yerning odamlari juda ham bosiq. Ularni oldiga borib, nimani his qilyapsan deb so'ralmaysan. Borishingni qil deb yuborishlari aniq. Balki hurmat bilan so'ralsa. Balki. Quyosh botishiga hali 4 soat bor. Balki u yana suzmoqchidir. Balki oy nurida yuzaga chiqar. Baliq. Hali kuch-quvvatim yetarli. Sen esa tumshug'ingdan ilingansan. Nega bunday qilding, baliq? Og'zingdagi ilgakdan charchab ketdingmi? Men ham itdek charchadim. Sen tufayli to'kilgan birinchi qon bu, baliq. Menga ancha zo'rlik qilyapsan. Aylanib kelaman. Mayli. Thank you.
Mana hozirroq muz ber. Baliq, vaqtimiz oz qolyapti. Mening tanishim bor. Agar tortsam, u sakrab chiqar, a? Sekingina. Mana shunday. Qani? Qani qani? Ey xudo. Xuddi daraxtga o'xshaysan. İpni sal boşatsan-chi. Bol. İkinci bor yiqildim. Qo'limni kesib olding. Nega bunga yo'l qo'yyapman? Aqlimni yo'qotyapman chamasi. O'z ishimga puxta bo'lishim kerak. Soat necha? 2 taxminan. Uyqun kelmayaptimi? Chol qaytmadi. Yot, uxlashing kerak. Keyinroq. Nimadir yeyishim kerak. Bolaning yo'qligi chatoq bo'ldi. Tuz ham yo'q. Layma ham. Layma! Layma! Nima? Ularni topdim. Juda soz. Maydalab. Baliq uchun sharbat tayyorla. Layma bilan mazali. Bora qol. Mana. Rahmat. Yaxshi. Meni birinchi marta dengizga olib chiqqaningizda necha yoshda edim? Nega hadeb shu haqda so'raysan, ha? Javobingizni bilmoqchiman. 5 yoshda. O'lishimga sal qolganmidi? Ha. Qanday bo'lgandi? Aytganman-ku. Xo'sh. Nima bo'lgandi? Xo'p. Qayiqqa tirik baliqni tortib chiqargandim. U qayiqni ag'darib yuborishiga sal qoldi. Dumi bilan bankani sindirib yuborgani esimda. Siz uni tayoq bilan rosa savalagandingiz. Keyin meni qayiq anjomlar turgan burchakka itarib yubordingiz. Qayiq esa silkinardi. Tayoqingiz ovozi ham esimda. Xuddi aralanayotgan yog'ochdek ovoz chiqarardi. Qon hidi hamma yoqni tutib ketdi.
Bularni men hikoyam tufayli eslab qolgansan. Ko'p aytganman. Shundaymi? Hammasi esimda. Birinchi kundan boshlab. Zo'r bo'lgandi. Dengiz bilan bog'liq narsalarning bari yaxshi. Akula va fizalini aytmaganda. Ammo dengizni ayblash kerak emas. Siz tutgan eng yirik baliqning kattaligi qancha edi? Esimda yo'q. Esingizda? Ha. Katta baliqlarni ko'p ko'rganman. Bittasini ko'rganman. 1,5 ming funt tosh bosardi. Yo'q, ko'rmagansiz. Tutgansiz. Tutganman? Ikkita. Ha. Mana shuncha edi. 1000 funt kelarmidi? Ha. Qayiqda yolg'izmidingiz? Yo'q. Men bilan bo'lmagansiz. Ha. Men ham qayiqda bo'lishim kerak edi. Ilgari ham shunday edi. O'shanda endi ko'chib kelgandim. Gavanada oshpaz yordamchisi bo'lib ishlardim. Shu yerlik amakivachcham ikkinchi barmen o'rni bo'sh ekanini aytdi. Idish tovoq tashchi yonimga tekkandi. Dunyoni ko'rmoqchi edim. Keyin shu yerga keldim. O'shandan beri shu yerdaman. Bu yer tinch, odamlar mehnatkash, halol. Ana bu chol. Santiago. U o'shanda ham yolg'iz edi. Xotini o'lgan ekan. Qizi erga tekkan. Gavanada turadi. U juda ham yolg'iz edi. Ammo ancha mag'rur odam. O'ziga ishonadi. Kam gapiradi. Lekin menga yoqadi. Og'ir paytlarda unga qo'limdan kelgancha yordam beraman. Lekin aytdim-ku, u juda mag'rur odam. Unga faqat bola orqali yordam bera olaman. Baliqchilar orasida eng keksasimi? Kim bilsin? Bu yerda ba'zan baliq tutishadi, ba'zan yo'q. Tafovut ham ana shunda. Nega unga buncha qiziqib qoldingiz? 84 kundan beri baliq tutmagan bo'lsa-da, yengilmayapti. Menimcha bunda o'ziga xos hikmat bor. Ha, yozuvchilar biladi. U kecha qaytdimi? Kim? Santiago, ertalab suzib ketib qaytgani yo'q. Uzr, boshqa mijozlarim kelishdi. Sizga baribirmi? A? Hurmat. Hurmat. Hayotdan ustunroq. Botdi baliq. Tan olaman. Biroz charchadim. Boshim ham aylanyapti. Nahot sen ham charchamagan bo'lsang. Senga qanday inson ekanimni ko'rsatmoqchi edim. Agar imkoni bo'lganida sen bilan o'rin almashgan bo'lardim. Sovuq dengizning tubiga tushib ketardim. Qani, baliq? Bo'l, chiqa qol. Seni jangga chaqiraman. Yakkama-yakka. Kuch sinashamiz. Charchamadingmi, Santiago?
Qancha vaqt bo'ldi? 8 soat. Xafa bo'lma, Absalom. Tongda yutqazasan, ertalab shakar ortishing kerak. Sen yutqazasan. Hozir. Menga rom qo'y. Soat necha? Soat 20:06. Tongda deb va'da bergandim, Absalom. Yaşa var. Yaşlıgımda istegen adam yenge alardım. Eğer çün dilden istesem. Balık. Men olgunumça sen bilen kalemen. O da sen hem men bilen kalgenin dek. Samolyotdan pastga qarash qanaqa bo'larkin, ha? Men sekin parvoz qilgan. Mana bu baliqni tomosha qilgan bo'lardim. Nima deb o'ylaysan? Nimani? Mevalar kokteylini aytaman. Xo'sh. Tropik hududlarda mevali kokteyl ichishadi. Shimoliy iqlimda esa alkogolni sof holatda ichishadi. Mo'lkolchilik. Tropikda mevalar serob. Sababi shumi? Ha. Meni nazariyamni eshitasanmi? Ayta qol. Tropik joylarda xursandchilikdan ichishadi. Shimoliy mamlakatlarda esa g'amanduhni yengish uchun. Bu shunchaki nazariya xolos. Menga mevali kokteyllar yoqmaydi. Ruhiy zo'riqishdan ichaman. Bu yerda zerikyapsanmi? O'zimni aybdordek his etyapman. O'zimni hech kimga keraksizdek sezyapman. Tushunyapsanmi? Aynan hozir ketolmayman. Nimadir paydo bo'ldi. O'sha nimaligini bilishim zarur. Agar bilolmasam, tamom bo'laman. Men nima qilaman? Seni sevaman. Bilasan-ku. Nahotki. Qayerga ketyapsan? Bilmayman. Shoshma. Shoshmay tur. Nima bo'ldi? Qo'lim. Bezgak tutyaptimi? Yo'q. Unday bo'lsa sen bilan o'zim shug'ullanaman. Qani qo'lim? Yordam ber. İltimos. İlacım yok. Balık kotarlı yaptı. Kanı kolum. Yardım ver. Yardım ver. Yo, parvardigor. Yaratgan ekam.
İpni tartıyorken uçun. Onu cezasını ver. Cezasını ver. İpni uzma palak. İpni uzma. Bo'ldi. Shuncha sakrating. Yetar. Kuragingdagi pufakchalar ham havoga to'lgandir. Demak, pastga sho'ng'ish niyating yo'q. Endi seni yengaman. Senga kuchimni ko'rsatib qo'yaman. Shoshmay tur. Balık, sen beni halak kılasan. Kim kimini öldürüşü, menge endi barabar. İhtiyar sende. Seni yakış koraman, cüdeyem. Ama ket düşkünce. Seni öldüremem. Santiago'nu kormadınız mı? Yok, kormadım. Santiago'nu ko'rmadingiz mi? Jenursan. Menden ranjime balık. O'tinaman. O'tinaman, ahmoqlik qilma. Xudoyim. Bola ko'rsa edi uni. Tinchlan. Bardam bo'l, chol. Seni ko'rmoqchiman. Baliq, tomosha qilmoqchiman. Yaqinroq kel. İltimos, yaqinroq kel. Seni anchadan beri kutaman. Jangni yakunlashimiz kerak. Uni tinchitaman. Inimdek bo'lib qolgandi. Endi ishga kirish. Sen bilan o'tirsak maylimi? Mayli.
Anavi chol do'stingmi? U bilan ko'p marta baliq ovlaganmiz. Yoshi nechida? Bilmayman. Nima farqi bor? U qaytadimi? Ha. O'lja bilan. U buyuk baliqchi. Undan ham zo'r. Bir kuni birga edik. Qarmoqqa urg'ochi Marlin ilindi. Urg'ochi har doim birinchi bo'lib ilinadi. Shunda u qarmoq bilan kurasha boshladi. Narbaliq esa atrofida aylana boshladi. Santiago. Narbaliq itni dumi bilan kesib yuborishdan qo'rqdi. U urg'ochi baliqni ushlab oldi va savalay boshladi. Nar esa qayiq atrofidan aylanib baland sakradi. Juftiga nima bo'lganini ko'rish uchun. Shunaqa chiroyli ediki. Jufti o'lgunicha ketmadi. Shunda Santiago menga dengizda hali bunday qayg'uli hodisaga duch kelmagandim dedi. Men ham g'amgin bo'lib qoldim. Narbaliq qayiq yonidan ketmadimi? To maydalab tashlagunimizcha. Shunaqa yashayapmiz. Endi men boray. Biron yordam kerakmi? Yo'q. U qaytib keladi. Men qayiq yonida qolgan bo'lardim. Nima? Agar nimadir bo'lsa, xuddi Nar Marlin singari yonida bo'lardim. Bir yarim ming funt. Balki ko'proqdir. Har funti bir sentdan. Qalam bo'lmasa qiynalar ekansan. Balki bu baliqni o'ldirib gunoh qilgandirman. Nega endi? Men baliqchi, u esa baliq bo'lib tug'ilgan. Avliyo Piotr ham baliqchi bo'lgan. Dimajioning otasi ham. Bu baliqni xuddi inimdek ko'rardim. Demak, gunohim yo'q. Mayli qo'y, sen baribir gunoh nima ekanini tushunmaysan. Bir yarim ming funt. Iltimos. Qayta qoling. Ozgina shabada. Ozgina. Tez orada uyda bo'lamiz, baliq. Qayerda eding?
Men bu yerning boshqaruv idorasini topdim. Bir ma'murni ushlab, 2 kundan beri bir baliqchi qaytmayotganini tushuntirdim. Keyinchi, u esa og'zini qishatirib tirjaydi. Bu oddiy holat ekan, har bir qayiqni kuzatib yurishni iloji yo'qligini aytdi. Lopes ham menga shunday degandi. O'zimiz qayiq ijaraga olib qidirsak-chi? Biz uni topolmaymiz. Uning o'zi ham buni istamagan bo'lardi menimcha. Hech nima qilmaslik kerakmi? Kutishdan boshqa ish qo'limizdan kelmaydi. Anavi bola singari kutamiz va tushunishga harakat qilamiz. Shunisi ma'qul, to'g'rimi? Uyg'onganimda yo'q ekansan. Qayerda eding? Bir yillik xat qoldirsam bo'larkan. O, Tangrim. Xursandchilikning umri doim qisqa bo'ladi. U hujum qilmoqchi. Uni to'xtatish mahol. Ammo urinib ko'raman. Nishonga urdim. La'nati. Garpunimni olib ketdi. Qolgan arqonni ham. Baliq. Sen qon yo'qotyapsan. Endi boshqa nahanglar ham keladi. Bu haqda o'ylama, chol. Oldingi yo'nalish bo'yicha siz peshonada borini ko'rasan. Abdon o'ylab ko'rish kerak. Shundan boshqa ilojim yo'q. Beysbol ham shu. Jo, uni amalladim. Chiroyli zarba. Senga o'xshab aylanib yugurmaydi. Ushladim. Baliqdan qon ketyapti. Ular qaytishadi. O'zimni himoya qilishim kerak. Afsus. Pichoqni charxlash uchun qayroqtosh ham yo'q. Qayroqtosh olsam bo'larkan. Mayli, hechqisi yo'q. Yo'q narsa haqida emas, bor narsa haqida o'ylash kerak. Umid bor. Demak, o'yla. Santiago va Maria yaratgan Rabbimiz irodasi ila oila qurishmoqda. Quvonchli kunlarda ham, g'amli kunlarda ham bir-biringizni sevishga, avaylashga va'da bering. Ota, o'g'il va muqaddas ruh nomi bilan. Amin. Ketdik. Qayoqqa? Yur, yur. Qayoqqa, Santiago? Oh, ko'ylagim nima bo'ladi? U senga boshqa kerak bo'lmaydi. Bu qayoqni taniysanmi? Albatta, seniki-ku.
Bugün ertalab nikoh paytida senga qalbimni hadya etdim. Endi esa to'g'ri ekanman. Senga dengizdan baliq tutib kelaman. Baxt turli qiyofalarda keladi. Men uni boricha kutib olaman. Qanday bo'lsa shunday. Lopez, sizde bugünkü gazete var mı? Ha. Alsam boladı mı? Üstünde ta gidi. Rahmet. Sen de kolay versen. Rahmet. U o'qishni bilmaydi. Nahotki. O'qirdi shekilli. Faqat boks, beysbol yangiliklarini. Santiago, Yankilar yo'lbarslarni yengishibdi. 2 marta. 9-2, 7-6. DiMaggio, eshityapsizmi? DiMaggio 5ta to'p uribdi. 2 marta chap beribdi. Har o'yinni 1 martadan. Eshityapsizmi? U seni eshitmaydi. Bunaqa qichqirishing tentaklik. U meni eshitadi. Hech bir ovoz yo'qolib ketmaydi. Dunyo yaralgandan beri har bir ovoz mavjud va fazoda kezib yuradi. Kim aytdi senga? U. Tovush hech kim eshitmaganda yo'qoladi. U o'sha yerda. Belki tirikdir, belki yok. Nega? Çünkü senga o'xshagan ahmoqlar uni büyük baliqchisiz, kuchli, abjirsiz deb ko'tar-ko'tar qilishadi. Va holanki o'qarib kuchdan qolgan. Yok. Va qaysar. Siz hech nimani bilmaysiz. O'zingni bos. Siz shaharda turasiz. Yegulik olgani do'konga kirasiz. Minglab qo'ldan o'tgan yegulikni sotib olasiz. Pul bersangiz ovqat sizniki. Menga aql o'rgatma. Men bu joylarni bilaman. Shu yerda tug'ilganman. Keyin biz otam haqida gaplashyapmiz. Ha, shunday. Meni kechiring. Kimdandir nimadir eshitdingmi? Uni biror kishi ko'ribdimi? Yo'q. Lopez namakivachchasi uni dengiz ichkarisiga qarab suzib ketayotganini ko'rgan ekan. Ha. Odamlar yana Angela, sen otangga g'amxo'rlik ko'rsatmayapsan. Angela yaxshi qiz. Otasi keksayganida unga tirgak bo'ladi deyshadi. Xudo shohid, rosa urindim. Kelgus hayotida otam tikuvchi bo'lib tug'iladi. Yanama. Ey Xudo. Mayda. Qani qaysi biring? Thank you.
Pichog'imni ham olib ketding. Abar, opangi ko'rsatarsan. Kechir meni, baliq. Seni tutganimdan afsusdaman. Hammasi o'ylaganimdek bo'lmadi. Buncha uzoq ketish kerak emasdi. Menga ham. Senga ham. Charchading chol. Qalbing charchagan. Lanat. Ming lanat. Yo'qolinglar. Mana, yeb ko'r. Ol. Yeah. Ana. Topa. Rostan kişilerde. Yaramaz. Qaytyapti. Ko'rdingmi? Olisdan qayig'ini ko'rdim. Siz bilishingiz kerak deb aytgani keldim. Manolo. Rahmat. Arzimaydi. Santiago! U qaytibdi. Bola qayig'ini ko'ribdi. Xayriyat. Nimani ovozi? Bugun yakshanba-ku. Esimdan chiqibdi.
Tuzuk musunuz? Cahide. Gelin yardım verin ben. Hamması cahide dedim ki. Bunaqa ulkan balıqni ko'raman deb o'ylamagandim. Ular mendan zo'r chiqishdi, mana ola. Ular meni yengishdi. Nima? Ammo balıq sizni yenga olmabdi-ku. Yo'q. Keyin nahanglar. Nahanglar. Shoshmang. O'zim yordam beraman. Yo'q. Iltimos. Yo'q. O'sha yerda tur. Iltimos. Hammasi joyida. Men sog'man. Hammasi joyida. Ha, ko'ryapman. Hammasi yaxshi. Buncha qaysarsiz, ha? Nabiralaringizni ko'rgani borasizmi? Ha. Albatta. Albatta. Boraman. Santiago. Sizni chaqirishyapti. Kar emasman. Santiago, ulkan baliq, tan olish kerak. Bu baliq chempion. Omadsizlik ortda qoldi. Noxush kunlar tugadi, Santiago. Uxladingizmi? Ha. Tuzukmisiz? Qo'lim biroz. Sen nima tutding? Birinchi kun bitta, ikkinchi kun ikkita, uchinchi kun ikkita. Juda yaxshi. Men yana siz bilan ovga chiqaman. Yana sizdan o'rganaman. Ma. O'tkir changak topib, doim ovga olib chiqamiz. Men pichog'imni yo'qotdim. Meniki esa turibdi. Bu ob-havo qachongacha davom etar ekan? 3-4 kun. Ungacha qo'lim tuzalib qolar. Men hamma narsani taxlab qo'yaman. U yerda sen menga kerak bo'lding. Qanday balig'i? Katta yo'qotish. Ammo buni uddaladim.
Oxirigacha kurashdim. Yengilmadim. Yankilarga nima deysiz? Qanday o'ynashdi? Yengishdi. 2 marta. Qayg'imda radio yo'q edi. Demak, yo'q qalay o'ynadi. Yana avvalgidek kuch-quvvatga to'lgan. Oyoq oqsamayaptimi? Siraya. Shunaqami? Xuddi kikdek yuguryapti. Demak, operatsiya yaxshi o'tibdi. Ha. Zor bo'pti. Demak, sen haq bo'lib chiqding. Ha. Men Di Maggio'ga ishonaman. Sen ham menga o'xshab boryapsan.